Assalomu alaykum. Bu 11-chi videomiz bo'ladi. Bugun sizlarga ya'ni biz inson o'z fikrini bir nuqtaga qaratish, bir nuqtaga jamlash taktikasini o'rgatamiz, ya'ni texnikasini deydimi o'zbekchasi, taktikasi deydimi, shuni o'rgatamiz. Bunda siz ya'ni o'g'il bolamisiz, qiz bolamisiz, yoshmisiz, kattamisiz, kichikmisiz, uni farqi yo'q. Hamma narsani unutingda, bir yengil nafas olib, butun mana shu hayotda bo'lib o'tayotgan har bir qiyinchilik, azob-uqubatlaringiz, muammolaringiz, har xil problemalaringiz, hamma narsa unutingda, bir joyga kiring va hech narsani miyasiga, hech narsani fikringizga, ya'ni aqlingizga, hech narsani o'zingizga yaqinlashtirmangda, bir joyga kiringda, yo xohlang o'tiring, xohlang tura oling, buni farqi yo'q. Butun fikringizni bitta nuqtaga qarating, ya'ni o'zingizga qarating. Mana o'zingizga, ichki o'zingizga, ichingizdagi o'zingizga qaratingda, hech narsani o'ylamang. Mana bu nima qilmoqchisiz, nima qilasiz, nima qilmoqchi edingiz? O'tmishda nima bo'lib o'tdi, kelajakda nima bo'ladi, 5 minutdan keyin nima bo'ladi, 1 soniyadan keyin nima bo'ladi, butun hamma narsani esdan chiqarib tashlang, o'zingiz uchun ham bir 5 soniya yoki 5 daqiqa vaqt ajratingda, hech narsani o'ylamangda, butun diqqatingizni o'zingizga qarating. Ya'ni o'zingizga, o'zingizdagi haqiqiy kim bo'lsangiz, o'shanga qarating, o'zingiz kim bo'ladigan bo'lsangiz. Shuni bilib qo'yingki, bu tanamiz hammaga tana bor. Hammani tanasi bor. Hammani o'zini, ya'ni ichki mani, ichki meni bor. Shuncha mana shu bitta nuqtaga qaratingda, hech narsani o'ylamang. Hech narsani o'ylamang. Chuqur nafas oling. Nafas chiqaring. Nafas chiqaringda bir 5 daqiqacha nafas olmay turing. Nafas olmay turingda 5 daqiqa o'tgandan keyin sekin nafas oling. Yana nafas chiqaring. Ana shu vazifa, ana shu ya'ni mashqni 3 daqiqacha bajaring. 3 daqiqacha bajarganingizdan keyin hech narsani o'ylamang. O'zi sizga mana bu fikringiz, mana kun davomida mana o'rganib qolgan odat bo'lib qolgan sizga har xil o'ylov, tashvish, g'am, tashvish, hattoki mana bu ko'chada yo biron joyda yurgan paytingiz bir kishini to'xtatib, "Vaqting bor, mana shu narsani, shu narsani qilish kerak" desa, hattoki bekor bo'lsa ham vaqtim yo'q deb o'ziga o'zi chalkashib ketgan u. Ya'ni lavushka bo'lib qolgan miyasiga, ya'ni nima deydi o'zbekchasiga, qopqonga kirib qolgan, miya qulplanib qolgan, qopqon yopilgan u. Faqat bir nima qilish kerak, bir nima bo'lish kerak, bir yangilikka kirib ketish kerak, bir telefonga kirib ketish kerak, bir nimalar qilish kerak, orzu, umid, duda, suda deganda mana shu chalkashib ketgan dunyoni tashvishlari. Hamma narsani unuting, miyangizdan chiqarib tashlang bu narsalarni. Chiqaring. Hattoki kasal bo'lsangiz ham o'zingizni chiqarib tashlang miyangizdan. Bir joyingiz og'riyotgan bo'lsa ham chiqaring, to'xtating. Xuddi o'zingizga tasavvur qiling, siz yo'qsiz, og'rimayapti hech joyingiz. Siz yo'qsiz, siz hech kimmassiz, siz hech narsa emassiz. Chiqaring, o'zi sizga miyangizga napadena bo'laveradi asta-asta. O'ng, chap, orqa, tepa, past, har tomonga napadena bo'ladi. Sizga unday qilma deydi bu aqlingiz, ya'ni o'sha fikrlaringiz, o'ylaringiz. Oldingi holating yaxshi deydi, u deydi, bu deydi, sizni chalg'itadi. Unga chalg'imang. Hech narsaga chalg'imang, hech narsani o'ylamang. O'zingizga qaratingda chuqur nafas olib, nafas chiqaring. Ko'zingizni ochiq holatda bajarsangiz bu mashqni anchagina o'zingizga yaxshi bo'ladi. Asta-sekin mashqni bajarganingizdan keyin bir 5 daqiqalar o'tgandan keyin o'zingizni yengil his qilasiz. Shunchalik yengil his qilasizki, hattoki bir xilla uxlab qoladi u mashqda. Chunki hech narsani o'ylamaydi 5 daqiqa, 10 daqiqa. Hech narsani o'ylamaydi, hatto o'zini ham unutadi. Hech narsani o'ylamaydi. Uxlab qolgandan keyin shunday yengil uxlaydiki, juda ham chiroyli turadi uyg'onganda. Mana shu mashqni bajarib yursangiz, bajarib yursangiz, bajarib yursangiz, qanchadir vaqt o'tgandan keyin o'zingizni o'zingiz tozalaysiz, ya'ni miyangizni tozalaysiz. Keyin shunchalik tiniq fikrlashni o'rganasizki, hattoki bir muammoni ichiga tiqib qo'ygan taqdirda ham, bir girdobga tiqsa ham hech narsani o'ylamaysiz, chunki miyangiz tiniq fikrlashga o'tadi. Xuddiki mana bu bizda, ya'ni O'zbekistonda bor yo'qligini bilmayman, lekin chet davlatlarda mana bu Amazonka, shunaqa joylarda, o'rmonlarda, shunaqa botqoqli joylar bor, Rossiyada ham bo'lishi mumkin bu narsa.
Yani o'sha botqoqlarda bir gül o'sadi da, u botqoqda o'sadi. Nilufar gül deydi, oppoq bo'lib. Buni rasmlari ham bor, telefonlarda ham chiqib ketgan. O'sha gül botqoqda turib ochiladi-da, gül bo'lib ochiladi, chiroyli bo'lib. Tasavvur qiling, ya'ni do'zaxda turib, botqoqda ichida turib. Lekin biz siz va biz ko'pchiligimiz jannatda turib, hamma tomonimiz ochiq, fikrlash qobiliyatimiz ochiq. Hamma imkoniyatlar bor. Hamma faqat bizdan harakat, niyat, orzu, umid va olg'a qadam tashlash ano qilinadi. Lekin shunday vaziyatda bo'lsak-ham biz o'zimizga o'zimiz do'zaxni sotib olamiz. Ya'ni jannatda turib do'zaxni sotib olamiz. Lekin o'sha nilufar gul shunday botqoqli joyga turib, u o'zidan jannat yaratadi. Xuddi o'sha gullarni qiyos qilishimiz kerak. O'ylamang hech narsani. Miyangizdagi barcha yomon negativ fikrlarni chiqarib tashlang. Tortuvchi bo'lmang, chiqaruvchi bo'ling. Xuddi quyoshday nur taratuvchi bo'ling. Tabassumda yuring. Faqat tabassum qiling. Tabassum qiling. O'rganib qolganmiz, har xil fikrlar, har xil narsalar, muammolar o'zimizni jiddiy fikr qila olamiz. O'zimizdan bir qiyofa, maska kiya olamiz o'zimizga. Unday bo'lmang. Haqiqiy o'zingizda yuring. Hech narsani o'ylamang. Mana shu holatda 5-10 minut kuniga mashq qilib boraverganingizdan keyin miyangiz tiniqlana boshlaydi. Asablaringiz, stresslaringiz, barcha narsalaringiz yo'qolishni boshlaydi. Hattoki yaxshi uxlaysiz kechqurun. Hattoki mana kim bo'lsa mana ko'p problema, telefonga, u bu narsalarga kirgan odamlar miyasi charchab ketgandan keyin uxlaganda ham miya ishlaydi. Har xil tushlar ko'ra ertalab turgan paytda ham uyquga to'ymadi, miyasi qilyotadi. Ana shu nimada? Ana shu narsa bu faqat o'y fikr miyaga xuddi bir ajriq o'tda yopisha olgan, chiqib keta olmaydi undan. Shunchalik sizga chiroyli ko'rsatib qo'yganki, ya'ni o'sha o'y fikrlar xuddi bir real bo'layotgandek bir qanday desam ekan, bir miyangizda bir shaytonni bir nima kirib qolganda faqat sizni upravlyat qiladi. Sizni u boshqarmasin, siz uni boshqaring. Siz fikr o'ylarni, aqlni siz boshqaring. Siz uni boshqarmang. Ya'ni biz uni boshqaraylik, u bizni boshqarmasin. Biz shunchalik bo'lib qolganki, biz mana shu narsani chekirib qolganmiz. Bu narsani girdob deydi. Ya'ni aylana deydi. O'sha aylana girdobcha kirib ketganmiz. Ana shuning uchun aytishadi odamlar. 98-97% odam shunchaki yashashadi. Shundan 2-3% odam dunyoni boshqaradi deydi. Chunki qachonki inson o'zini fikrini, fe'l qo'yini, xarakterini o'zgartirsagina hayot o'zgarishni boshlaydi. Fe'l qo'yiga qarab, mana eskilarga e'tibor beradigan bo'lsangiz, xarakteri fe'l qo'yiga qarab bir ekan Allohim, mana o'zi ko'rib turibmiz, qilgan qilig'iga yarasha, qilgan ishiga yarasha bo'lay ekan deb. Ana shuning uchun fikrlash qobiliyatini o'zgartirish kerak. Fikrlashni to'xtatish kerak. 5 daqiqa, 10 daqiqa kuniga hech narsani o'ylamay dam oling, orom oling. 5 kun, 6 kun, 1 oyla shu mashqni qilganingizdan keyin shunday miyangiz tiniqlashadiki, maza qilasiz. Sizga baxt, omad, quvonch, dunyo sizga intilishni boshlaydi. Siz dunyoga qarab intilmang, dunyo sizga intiling. Siz qancha intilsangiz, shuncha qochadi. Siz qancha undan qochsangiz, shuncha sizga keladi. Ana shu narsani esdan chiqarmang, xuddi magnitdek. Rahmat sizlarga.